Assalomu alaykum barcha barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga omonaqangi. Mega gener undan tashqari muskulmaslar 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 32, 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya Moldovani ogohlantirdi. Moldova suverenitetidan voz kechish yo'lini belgiladi va G'arb mustahkamchilik siyosatining navbatdagi qurboni bo'lish xavfi bor. Bu haqda Rossiya Xavfsizlik kengashi kotibi Nikolay Patrushev aytib o'tdi. Moldova rahbariyati G'arb bosim ostida va o'z xalqining fikriga zid ravishda Yevropa ittifoqiga kirish, rumillashtirish, suverenitet va milliy o'zlikni anglashdan voz kechish yo'lini belgilab oldi. Aslida Moldova G'arb mustahkamligi siyosatining navbatdagi qurboni bo'lib qolish xavfi bor. Bu siyosat ochiq qo'pollik va beadablik bilan xalqaro huquq va mamlakat qonunlarini jumladan konstitutsiyani buzgan holda olib borilmoqda deydi u. Ma'lumot uchun 8 noyabr kuni MDH a'zo davlatlar xavfsizlik kengashlari kotiblari o'zining yillik yig'ilishi uchun Moskvaga to'plandi.